Lakin yine bitti bir kodda mesela Borkun tertibinde bu mintakadaki hafsızlık meseleleri, Afganistan'da tinçlik örnatış meselesi. Şu yönelişte biz kop uçuşlar otkazdik ve cüde bir muhim fikirlerge ege bulduk. Bana şu asasıda biz geliştik ki gelecekte maşı iki tomonlama alakalarda yeni de rivojlantirib hamkorlikda oboramiz. Oldimizda turgan maqsad bitta maqsad bu mushtarak maqsad mana shu mintaqamizda tinchlik, barqarorlik, xavfsizlik deb o'rnatish. Xavfsizlik endi bu hammamiz uchun yo bor xavfsizlik yo yo'q xavfsizlik. Nima deganda xavfsizlikni bo'lib-bo'lib bir qismi senga, bir qismi senga deb bunaqa siyosatni kelajagi yo'q. Shuning uchun bizi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytganlaridek Afg'onistonda xavfsizligi bu O'zbekistonda xavfsizligi. O'zbekistonda xavfsizligi bu Afg'onistonda xavfsizligi. Shuning uchun oldimizda bitta maqsad turibdi va mana shu xudo xolasa tinchlik, xavfsizlik o'rnatilganda biz bu o'zimizni, bolalarimizni kelajagini o'ylaymiz va albatta ishonchimiz komilki Afg'oniston xudo xolasa shu juda katta yutuqlarga ega bo'ladi. Tinchlik bo'ladi va kelajagi porloq davlat bo'ladi. Mana shu yerda biz shu maqsad bilan betga biz tashrif buyurdik va o'ylaymanki yaqin orada ko'p o'zgarishlar, ijobiy o'zgarishlar bo'ladi. Bu safarni farqli mundaki birinchi martaba bir qo'shni mamlakatimiz kelib Afg'oniston sulh masalasini tamomiy shu siyosiy rahbarlar bo'lsin, ahzob bo'lsin, bularni liderlari bilan yo kattalar bilan 14 ta uchrashuv o'tkazdilar. O'zbekiston tomoni sulh qismatiga nima ishlar qilib o'tgan hozirgacha, kimlar bilan uchrashgan, Taliban taraflari bilan kimlar bilan uchrashgan bayonotlarda bularni e-bizdagi e'lon qildilar va aytdilar. Endi bu uchrashuvlarda O'zbekiston tashqi ishlar vaziri va O'zbekiston jamhur raisining maxsus vakili nimalarni aytdi? Aniq nima narsalarni muhokama etgan Taliban bilan? Bular Islomobod Pokistonga borib, Pokiston muqomatlari bilan uchrashib, albatta bilasiz bugun Pokiston eng katta ta'sirguzor Talibonning ustiga ular bilan uchrashuv o'tkazgan va uning yonida bularni aytgan gaplardan bizga shuki, ular Qatar Talibonni Qatardagi daftar bilan borib uchrashuv o'tkazgan va ulardan da'vat qilganki, kelajakdagi konferensiyada yoki o'sha majmuada Toshkentga da'vat qilgan va Toshkentga iltimos qilgan Toshkentga kelib, Afg'oniston tomonidan o'ltirishlari kerak. Chunki buni men aytib o'tmoqchimanki, Afg'onistonni sulh yo tinchlik masalasini asli egasi afg'onistonliklar. Bu uchun buni albatta O'zbekistonga tashakkurli bildirmoqchimanki, chunki qo'shni mamlakat bo'lgani uchun juda ham aloqamanki Afg'onistonga tinchlik kelsa. Endi Taliban qanday taklif bilan chiqqan? Endi bu sulh prosesiga, bu sulh muzokaralariga qo'shilishga rozilik bildirganmi ular? Asosan bu endi birdan da aytishlik bu narsalarga peshamiz vaqt bo'lsa kerak deb tushunaman. Shuni ustiga gap ketyaptiki, Talibonni ham avval bizdan ham kelib bu yerda bizlar bilan uchrashib o'tkazdilar. Mana bugun mana bilan uchrashuvlari bordi O'zbekistondan kelgan janob vazir xato xorijalarni boshqalarini. Bizdagi ham iltimoslar yoki so'zlar shundan iborat ediki, bizda bu tinchlikka, sulh masalasiga bo'yat tayyorgarchiligimizni bildirishimiz kerak. Va shu shaklda boshqalar bilan va shu shuning yonida Talibon bilan shu mavzular gaplashib o'tganlar, uni juziyatlariga inshaalloh inaki o'ltirishlarda bir haftadan keyin ham bir muloqotlar bo'ladi. Bir oydan keyin ham bir muloqot. Bilasizki, sulh prosesi bir tavil bir prosesi, osonlikda qo'lga kelmatgan bir narsa. Shuning uchun hozir aytib qo'ysam, bu nima Talibon nima peshnodlar berdi, bizdan nima peshnodlarimiz bor, bunisi vaqtlichalik deyman. Hozir bir zamon kerak bunga ozgina.